Assalomu alaykum hammaga, sizlar bilan birga Abdullayev Xudoyorxon. Bugungi obyektimiz Darxonda irrigatsionniy institutni oldida joylashgan 4 xonali 85 kvadrat maydonda 9 etajkani 3-chi etajda joylashgan. Bu ko'rib turganingizdek kirganingizda hovlimizda kirganda o'ng qo'lingizda bitta xona mana ko'rsatib o'taman, razdelni sanuzel, yana bitta xona bu yoqda ham yana bitta zal i spalni. Kirganingizda to'g'rida oshxona 2 ga 6 balkoni bilan birga. Ko'pchiligi orientir juda ham bir yaxshilab tushunarli bo'lish uchun mana bu Mustaqillik ko'chasi, chap qo'lingizda Darxon, to'g'ringizda o'z og'ir sanoat degan davlat korxonasi bor. Uyimizda bez remont holatda, ikkita xonasi azgina remont qilingan 2 yil oldin bu ham. Lekin o'sha bu yerda odamlar yashamaydi. Bo'm-bo'sh uy kirib, xolasiylik kimdir mana ikkita xona yashashga sharoiti bor. Mebel, texnika ko'rib turgan hamma narsalar olib chiqib ketilinadi. O'zicha ko'p narsa ham yo'q. Hamma narsalar olib chiqib ketilib, uy bo'm-bo'sh qilib beriladi. Uyimizda bez remont holatda, pollari parket. Mana ichkariga ham bitta dvorga ham yani bitti bana abzor. Toshkentning o'rtasidan bez remont uyqudirganligi uchun o'zim remont qilaman deb orzu havas qilganligi uchun bemalol murojaat qilsanglar bo'ladi. Sizlar bilan birga Abdullayev Xudoyorxon bo'ldi. Joningiz sog' bo'lsin. Aloqaga chiqib o'rasizlar.